Qanday qilib marketplace'larda zo'r sotiladigan va yaxshi daromad keltiradigan tovarlar topish mumkin? Bugungi darsligimizda sizlar bilan aynan mana shu marketplace'larda, ya'ni onlayn savdoda sizga millionlab daromad keltirishi mumkin bo'lgan tovarlarni aynan qaysi jihatlariga qarab turib tanlash kerakligini to'liqligicha ochib beraman. Shuning uchun bugungi dars juda ham qiziq bo'ladi. Hammaga tavsiya qilaman bir boshdan ko'rishni. Men tanisalaring kerak, men ismim Ashur Komilxon. Men aynan mana shu marketplace sohasida 3 yildan beri savdo qilib kelaman. Hozirgacha juda ham ko'plab natijalarga erishganmiz. Ularni ko'rish uchun boshqa videolarimizni ham ko'rsangiz bo'ladi. Shu paytgacha 1000 dan ortiq tadbirkorni aynan mana shu marketplace'da savdosini yo'lga qo'yib, ularga yordam berib kelyapmiz. Bugungi darsda aynan sizlar bilan marketplace'da ishlash bo'yicha eng qiziqarli va eng ahamiyat berishingiz kerak bo'lgan bilimlarni aynan sizlarga berib boraman. Bunaqa YouTube kanalda sizlarga shunaqa foydali ma'lumotlarni ko'plab berib boryapmiz. Shuning uchun albatta bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, bunaqa darslarni o'tkazib olmaslik uchun. Nima uchun marketplace'da tovar tanlash muhim? Chunki aynan mana shu onlayn platformalarda, ya'ni siz bemalol uyda turgan holda, kompyuterda ortiqcha harakatlarsiz marketplace'da daromad qilishingiz mumkin va bu marketplace'larda daromad qilishingizni deyarli 80% holatdagi muvaffaqiyati aynan to'g'ri tovar bilan kirishingizga bog'liq. Ya'ni to'g'ri tovar bilan kirish bozorga 80% muvaffaqiyat kaliti. Nima uchun bunaqa deyapman? Hozir har bitta aytayotgan gapimni bitta isboti bilan berib ketaman. Birinchi o'rinda siz agar bozorga to'g'ri tovar bilan, to'g'ri yo'nalish bilan, to'g'ri nisha bilan kiradigan bo'lsangiz, o'sha tovaringiz bozorga kirishi bilan bozorga yaxshi o'rnashadi. Ya'ni marketplace'da bilasiz, har bitta amal matematikaga asoslangan, ya'ni o'sha ko'rsatkichlari, sotuvlari, prosmotrlari to'g'ri tovar bilan kirishingiz bilan u sразу sizda ishlashni boshlaydi. Ya'ni qanchadir vaqt kutishingiz kerak emas. Kimlardir ko'rishini tovaringizni to'g'ri yo'nalish bilan xuddi shu narsa ishlab ketadi. Ikkinchi o'rinda siz agar to'g'ri yo'nalish bilan, to'g'ri tovar bilan kiradigan bo'lsangiz, bu sizga yaxshi daromad keltiradi. Chunki u tovarni har bitta men bugungi darsda sizga aytadigan etaplarni bitta-bitta ko'rib chiqsangiz, eng kamida sizga 30% dan bitta sotilgan tovaringizdan daromad keltiradi. Undan keyingi o'rinda to'g'ri tovar bilan bozorga kirish, bu xuddi o'sha tovaringizni uzoq muddat sotishingizga yordam beradi. Ya'ni kartochkangiz o'sha tovaringiz uzoq vaqt yashaydi, yaxshi sotiladi aynan mana shu marketplace'da. Undan tashqari siz o'sha ortiqcha qo'shimcha xarajatlardan qutulib qolasiz agar siz to'g'ri tovar bilan kiradigan bo'lsangiz bozorga. Kelinglar, mana sizlarga hozir ekranda ko'rinadi. Hozirgi paytdagi marketplace ichidagi aynan sotuvlarni ko'rsataman. Bu yangi kirgan tovarlar, mana ko'rinib turgan bo'lsa kerak hammaga. Yangi kirgan tovarlar 30 kunning ichida qanaqa savdo qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana misol uchun bu analitika servislar, bizda marketplace ishlashda shunaqangi analitika servislar bor va bu servislar bizni savdolarimizni oshirishga, to'g'ri yo'nalish bilan kirishga va umumiy xullas bizni ishimizda yordamchi platformalar hisoblanadi. Bu yerda ham mana ko'rishingiz mumkin, dushovoy sistema, mana birinchida turgan dushovoy sistema 93 millionlik savdo qilgan, 13 million upushinli vыручкасы bor. Ya'ni o'sha 13 million yana savdo qilishi mumkin edi, lekin o'sha yetkazib bera olmayotganligi uchun omborga u shu narsani ham hisoblab ketadi va eng qiziq joyi mana dneyna uzun deyapti. Ya'ni uzun marketda 27 kun bo'lgan bozorga kirganiga. 27 kunning ichida 93 millionlik savdo qilyapti. Mana shu birinchi o'rindagi turgan dushovoy kabina yoki dushovoy sistema. Yoki mana ikkinchisini ko'rsangiz bo'ladi. 32 kun bo'lgan bozorga kirganiga va 65 millionlik savdo qilyapti. Uchinchisi mana shurpavyur 19 kun bo'lgan bozorga kirganiga 56 millionlik savdo qilyapti. Quyosh, bu ham nimadir xullas lazerning urovinlar 32 kun bo'lgan 39 million savdo qilyapti. Bu nimadan? Bu omadmi? Yo'q. Bu hammasi matematikaga asoslangan, to'g'ri hisob-kitob bilan bozorga olib kirilgan tovarlarda mana shunaqangi 27 kunda 93 millionlik savdo nima deyapti? Menimcha zo'r. Yoki boshqasini ham ko'rishimiz mumkin. Yana bitta mana boshqa tovarlarda, bularda ham xuddi shunaqa, mana 64 kun bo'lgan bozorga kirganiga 77 millionlik savdo qilyapti. Yoki mana Baby Set 37 kun bo'lgan 50 millionlik savdo qilyapti va Rost ham mana 1811% ga oshib ketgan. Ya'ni tovarni to'g'ri bozorga olib kirganligini hisobiga savdolar zo'r marketplace'da.
Xuddi shunaqa, ya'ni marketplace da siz to'g'ri tovar bilan kiradigan bo'lsangiz, shunaqangi natijalar ko'rishingiz mumkin. Endi yana sizlarga bitta sirni ochaman. Umumiy bitta bozorga bitta tovar bilan kiryapsiz. Qanaqadir tovar, farqi yo'q. Qaysi tovar bilan kirib o'sha daromad qilmoqchi bo'lib yo'nalishga kirganingizdan keyin o'rtacha o'sha tovaringizdan siz daromad qilishingiz mumkin bo'lgan muddat 1,5 yil atrofida bo'ladi. Ya'ni o'rtacha 1 yil, 1,5 yil siz bitta tovardan daromad qilib olasiz yaxshigina. Undan keyin, o'zi 1,5 yildan keyin o'zi u tovarda o'zgarishlar bo'lishni boshlaydi. Masalan, demping bo'lishi mumkin. Demping nima degani? Bu shu bozorda tovarning narxi tushishi. Ya'ni ishlab chiqarish kengayganini hisobiga, o'sha tovarga talab oshib ketganini hisobiga bozorda o'sha tovarga talab nisbatan kamayadi. Masalan, ko'p misollar keltirishim mumkin. Misol uchun, Labubu degan o'yinchoq bor edi. Boshida chiqqanda 250 ming, 400 ming sotilgan, hozir mana 30 ming so'mga ham olishingiz mumkin. Yoki misol uchun bog'larda ishlatiladigan shlang bor edi. Bozorda boshida 250 ming, 300 ming sotilgan, hozir 45 ming bo'lib ketgan. Ya'ni mana shu 1,5 yil vaqt o'tganidan keyin tovarlarga bo'lgan talab juda tushadi ham. Birinchidan talab ham tushadi, ikkinchidan ishlab chiqarish kengayganini hisobiga tovarning narxi arzonlashadi va birinchi marta bozorga kirgan narxdan arzonroq boshqacha narxda kiradi ikkinchi safarlar. Xuddi shunaqa aytib o'tganimdek, ya'ni marketplace da o'rtacha 1,5 yil bitta tovardan yaxshi daromad qilib, ya'ni o'sha sokini siqib olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi etapda misol uchun yana nima uchun 1,5 yildan keyin tovaringizda sotuvda o'zgarishlar bo'lishi mumkin? Bu undan ham yaxshiroq tovar chiqishi mumkin. Siz bitta tovarni olib kirib sotyapsiz, bozorda zo'r savdo bo'lyaptimi? Xuddi o'sha tovarni ko'rib turibdi, yonidagi ishlab chiqaruvchilar ular bitta yangiroq, o'shandan yaxshiroq tovarni ishlab chiqaradi-da, bu tovarni, aynan o'sha tovarni sezoni tugaydi, modasi tugaydi, unga nisbatan talab tugaydi, yangisiga odamlar ko'proq qiziqishni boshlaydi. Yoki o'sha 1,5 yildan keyin o'sha tovarimizga nisbatan, ya'ni aynan o'sha tovar emas, boshqa kategoriyadagi tovarlarga klientlar, ya'ni mijozlarimiz o'tib ketib qoladi. Siz shuni hisobini oling. Olib kiradigan tovaringiz o'rtacha 1 yildan 1,5 yilgacha siz o'sha tovardan maksimum pul olib chiqib ketsangiz bo'ladi, yaxshigina daromad qilib. Xo'p. Endi sizlarga hozirgi paytda nimalar qilish kerakligi haqida gapirdim, lekin nima qilmaslik kerakligini endi sizlarga tushuntirib beraman. Marketplace ga kirishingizdan oldin nima qilmaslik kerak? Bozorni ko'ryapsiz, analitika platformalaridan foydalanyapsiz, zo'r sotilayotgan tovarlar bor. Xuddi o'sha tovarlarni men ham olib kirsam, menda ham zo'r sotiladi deb o'ylash. Bu narsa juda ham xato. Ya'ni siz u tovarni to'liqligicha o'rganib chiqmasdan turib, kimdadir yaxshi sotilayotgan bo'lsa, siz ham olib kirib sotadigan bo'lsangiz, sizda ham zo'r sotiladi degan narsa yolg'on. Shuning uchun bu narsalarga berilmasdan analiz qilib, bozorda yaxshilab o'rganib keyin kirish kerak. Yoki ba'zilar shunaqa bo'ladiki, o'quvchilarimiz orasida men deydi, mana shu tovarni yaxshi ko'raman, mana shu tovar menga yoqadi, men shu bilan savdo qilmoqchiman, shu tovar bilan kirmoqchiman bozorga deydi. Bu narsa ham noto'g'ri, chunki bozor talabga qarab o'lchanadi. Ya'ni o'sha tovaringizni talab bo'lsa, o'sha tovaringizga nisbatan o'shanda tovaringizni kimdir sotib oladi. U sizga shunchaki yoqayotganligi uchun kimdir sotib olmaydi. Shuni ham hisobini olinglar. Xo'p, undan tashqari yana qanaqa holat bo'lishi mumkin? Kimdadir, misol uchun, sheriklar yoki tanish bilishlar shu tovarni olib kirib sotgin, arzonroq sotsang yaxshiroq sotiladi. Bozorda sotilyapti, misol 100 ming so'mdan sotilyapti, sen 95 ming so'm qilib bozorga olib kiravergin, sotilaveradi degan maslahatlar eshitib qolasiz. Bu ham sizda bozorda ishlashingizda juda ham katta qiyinchiliklarga olib kelishi mumkin, chunki bu shunchaki uni maslahati. Bozorda analizi, bozorda talabi, bozorda taklifi, u narsalar haqida sizda ma'lumot yo'q. Shuning uchun albatta yaxshilab o'rganib turib keyin kirish kerak, shunchaki quruq gapga ishonmasdan. Yoki yana shunaqangi fikrlar bor odamlarda, misol uchun bozorda mana shu tovar misol uchun 3 dollardan sotilyapti. Men misol qimmatroq bo'lsa ham olib kiramanda, 7 dollardan bo'lsa ham yoki 10 dollardan bo'lsa ham sotib olaman deb o'ylashadi. Lekin umumiy bozor bo'yicha analiz qilib ko'rganimizda, misol hammada 3 dollardan sotilayotgan narsani siz 7 dollardan olib kirib sotib olaman deb o'ylash, bu umuman xatolik. Ya'ni talabga qarab turib ish qilish kerak. Xo'p, endi
Sizlar bilan aynan mana shu marketplace'da to'g'ri tovar tanlashni o'zimizni sxema bo'yicha hozirgi paytda biz ishlatayotgan shu marketplace'da ishlash bo'yicha sxema bo'yicha sizlarga bir qator tushuntirib ketaman, ya'ni qadamma-qadam tushuntirib ketaman. Endi hozir birinchi o'rinda sizlar bilan birinchi etapida aynan mana shu marketplace'da ishlashda raqobat kam bo'lgan, savdo yaxshi bo'layotgan va bozori bo'sh deydi-yu, xuddi o'sha bozori bo'sh yo'nalishni qanday qilib topishni gaplashamiz. Bozori bo'sh bo'lgan yo'nalishlarda qanday topiladi? Birinchi o'rinda siz o'sha hozir aytayotganimdek spros, ya'ni talab. Qancha ko'p o'sha tovarni qidirishyapti odamlar. Ya'ni o'sha nechta odam qidiryapti. Bu hozir aytib o'tganimdek marketplace'da hamma narsa raqamlarda o'lcharilgani hisobiga hamma narsani bitta-bitta ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Masalan, qaysidir tovarni qancha qidirishyapti, o'sha tovardan nechta bor bozorda. Xuddi mana shu narsani men so'rayapman sizlardan. Birinchi etapda kirayotgan yo'nalishingizda o'sha tovarni nechta odam qidirayotganini aynan mana shu analitika platformalaridan foydalangan holda siz aniqlashtirib olishingiz kerak. Xo'p, bu o'sha aytib o'tganimdek qancha vaqt ichida odamlar o'sha tovarni ko'proq qidiryapti. Bu birinchi etap. Ikkinchi o'rganishingiz kerak bo'lgan narsa bu aynan o'sha kirmoqchi bo'lgan kartochkangiz, bozordagi kartochkani sizdan tashqari agar raqobatchilar bo'lsa, ulardan nechtasi reklama orqali sotyapti. Ya'ni reklamli kompaniya yoqqan. U xoh boost bo'lsin, xoh marketing instrumentlari bo'lsin, uzumni ichidagi yoki tashqi reklama bo'lsin, xullas aynan mana shu reklamli instrumentlardan foydalanayotganini tekshirishingiz kerak. Ba'zi bir kartochkalar bor, misol uchun 100 ta kartochkadan bitta odam reklamli instrumentdan foydalanishi mumkin. Bu degani 100 ta odamdan bittasi savdo qilishni biladi degan. Qolgan 99 ta shunchaki bozorga tovarni olib kirib tomosha qilib o'tiribdi. Uchinchi o'rinda siz qarashingiz kerak bo'lgan yo'nalish bu albatta o'sha kirmoqchi bo'lgan kategoriyangizda, siz misol obuv bilan kirmoqchimisiz, kiyim-kechak bilan kirmoqchimisiz, naushnik bilan kirmoqchimisiz yoki telefon bilan kirmoqchimisiz, qaysi yo'nalish bilan kirmoqchi bo'lsangiz ham, o'sha yo'nalishda o'zi savdo bo'lyaptimi, yo'qmi? Aynan mana shu kategoriyani tushumini bilishingiz kerak birinchi o'rinda. Misol uchun men o'quvchilarimga tavsiya beraman, eng kamida 100 milliondan yuqori bo'layotgan, tushum bo'layotgan nishalarga kirishni maslahat beraman. Chunki undan kam bo'layotgan yo'nalishda siz hech qachon kirib turib milliard oborot qilib olishingiz mumkin emas. Chunki u yo'nalishda o'zi talab 100 milliondan past bo'lsa, siz katta savdoni u yo'nalishda qila olmaysiz. Shuning uchun eng kamida 100 million, o'rtacha 200 milliondan baland bo'layotgan, baland tushum bo'layotgan yo'nalishlarga kirishingiz kerak. Xo'p, endi sizlarga mana shuni bir qator ko'rsatib ketaman. Mana ko'rishimiz mumkin. Analitika platformalarida bizda hattoki o'sha talabni ham ko'rib chiqsak bo'ladi. Misol uchun mana детский tovarlarning kategoriyasi, детский tovarlar kategoriyasida, ya'ni детский tovar, игрушка, мягкий игрушка kategoriyasida поисковый запрос, ya'ni o'sha odamlar qidiruvdagi talablarni ko'rishimiz mumkin. Eng ko'p mana bir kunlik ahvat, ya'ni uzun marketda umumiy qidirayotgan odamlarning soni 51973 ta qidiruv aynan bolalar uchun o'yinchoqlar degan so'zda bo'lyapti. Bundan tushunishimiz mumkinki 51 mingtadan ko'p odam bolalar uchun o'yinchoqlar deb turib uzun marketdan qidiryapti. O'rtacha mana kartochkani ham ko'rishimiz mumkin. Kartochka 6222 ta kartochka xuddi shu poisk, ya'ni o'sha qidiruv so'zi bilan aynan mana shu bolalar uchun o'yinchoqlar bilan yozilgan va aynan 6222 ta kartochkadan 18 ta kartochkasi reklamada. 18 tasi reklamada. Tushunyapsizmi? O'zi 6000 tadan 6200 tasi shunchaki uzun marketga joylashtirib qo'ygan. Sotuv bo'ladimi, bo'lmaydimi, ishlashni bilmaydi ya'ni. Bu 18 ta aktivni ishlayapti, savdo qilyapti. Va undan keyingi etapda mana koeffitsient sprosi, ya'ni o'sha talabni koeffitsiyentini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda o'zi 8% ko'rsatyapti. Bu yo'nalishga qarab turib o'lchanadi. Ba'zi bir kategoriyalarda bu sonlar qanchalik baland bo'lsa, o'zi вообще-то qanchalik koeffitsient spros, ya'ni o'sha tovarga nisbatan talabni koeffitsiyenti qanchalik yuqori bo'lsa, bizning tovarimizni sotilish ehtimoli shunchalik yuqori bo'ladi. O'rtacha sprosda 20 dan balandi, ya'ni 20% dan balandi sizga
yaxshi rezultatlar olib keladi. Lekin misol 8% da rezultat qilsa bo'lmaydimi deyishingiz mumkin. Bo'ladi bemalol, chunki bu yerda mana 18 ta odam reklamada o'ynayapti. Ya'ni 18 ta odamda boost bo'yicha narxlarni hammasi o'zi belgilab turib bozorda savdo qilyapti. Agar siz ham mana shu raqobatning ichiga kirib turib, ulardan yaxshiroq ishlashingiz, albatta sizda ham yaxshi rezultatlar bo'ladi. Undan keyingi o'rinda mana stavka za первое место, ya'ni birinchi o'rin uchun stavka, ya'ni boost haqida. Bu menimcha faqatgina sellerlar tushunadi. Marketplace ichida boost tushunchasi bor, ya'ni xuddi Instagram, Telegramda target yoqish kabi. Boostda birinchi o'rinda turish uchun aynan mana shu bolalar o'yinchog'iga 17100 so'm pul qo'yilgan. Ya'ni 17200 so'm siz qo'yadigan bo'lsangiz, sizning tovaringiz birinchida chiqib keladi bolalar uchun o'yinchoqlar kategoriyasining ichida. Xullas, siz nimani ko'rishingiz kerak? Birinchi o'rinda nechta kartochka reklamada. Bu sizni haqiqiy seller yoki shunchaki bozorda bor bo'lgan sellerdan ajratib olasiz. Ya'ni haqiqiy o'yinchilardan ajratib olasiz. Undan keyin koeffitsient spro'sda hozir aytib o'tganimdek, o'sha tovarga nisbatan talabni siz bilib olishingiz mumkin. Yoki mana koeffitsient spro'sda mana 3-o'rindagini ko'rsak ham bo'ladi. Misol uchun 30 ko'rsatyapti qizlar uchun sovg'alarda. Demak, qizlar uchun qanaqadir tovar olib kirishingizdan qat'iy nazar, agar o'sha kartochkangiz ichiga qizlar uchun sovg'alar deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz va o'sha tovaringiz qizlar uchun sovg'alarga mos keladigan bo'lsa, demak, sizning tovaringiz sotilish ehtimoli yuqori bo'ladi. Chunki kunlik aynan qizlar uchun sovg'alar deb qidirayotgan odamlar 40 mingtadan ortiq. Uzun marketga kirishib 40 mingtadan ortiq odam qizlar uchun sovg'alar deb post beryapti. Endi keyingi o'rinda siz mana shu aniqlashtirib oldingiz olib kirmoqchi bo'lgan tovarlaringizni va xuddi o'sha tovarlarni endi bozordan o'rganasiz. Ya'ni marketplace ichida siz olib kirmoqchi bo'lgan tovarlar o'zi bozorda qanaqa savdo qilyapti. Misol uchun siz analiz qildingizda bitta tovarni topdingiz, zo'r savdo bo'lyapti, oyiga 100 million savdo qilyapti, kam kishi sotyapti, bozorga kirganiga hech qancha bo'lmagan, talabi ham yaxshi, ahvati ham yaxshi, har tomonlama sizga to'g'ri kelyapti. Endi xuddi o'sha tovarni keyingi etapda bozorda qanaqa sotilayotganini aniqlashtirish kerak. Ya'ni siz misol uchun mana shu g'ilofni olib kirayotgan bo'lsangiz, xuddi shu g'ilofdan bozorda boshqalar qanaqa savdo qilyapti. Ya'ni o'sha 6200 ta kartochkani ichidagi odamlarda misol kimdir infografikani yaxshilagan, kimdir boshqa, xullas har xil yo'nalishlar bilan o'zini namuna sifatida sotyapti, yaxshi sotyapti. Shularning ichidan bir qator o'rganib chiqasiz bozorda kartochkalarini. Yoki siz olib kirgan tovaringiz marketplace'da bo'lmasa, xuddi o'sha tovarni boshqa marketplace'lardan ko'rishingiz mumkin. Misol uchun Ozon, Wildberries, Amazon, Yandex shu kabi marketplace'lardan bir qator ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Misol uchun men o'zim ham Kazan Express, Wildberries, Ozonlardan ko'pincha tovarlarni tahlil qilib turaman. Bozorimiz o'xshashligi uchun. Amazon bilan u darajada o'xshash bo'lmasa ham, lekin Ozon, Wildberrieslar bizga yaxshi rezultat beradi. Masalan, qanaqa qaraymiz? Ya'ni siz olib kirmoqchi bo'lgan tovaringiz bozorda bo'lsa, uni qanday qilib tekshiriladi? Mana sizlarga hozir ekranda ko'rinyapti. Bu yerda mana kartochkamiz, xuddi shu tovarimiz bozorga mana 1-sentyabrda kirgan. 1-sentyabrda kirib turib, mana bu yerda ikkinchi qatorda o'zi продажа, ya'ni sotuvlarni ko'rishimiz mumkin. 1-sentyabrda bozorga kirgan tovar 7-sentyabrda birinchi marta sotilyapti, 9da sotilyapti, 11da sotilyapti. Shunaqa qilib sotilib 25-sentyabrga kelib tovarimiz уже mana bu yerda birinchi qatorda siz narxini ko'rishingiz mumkin. O'sha tovar necha pul bilan kirgan. Bozorga birinchi kirgan kuni 400 ming so'm bilan kirganda, keyin 2-sentyabr kuni narxini 200 ming so'mga tushirgan. Ya'ni boshida tovarlarni narxini belgilashda ham shu narsaga ahamiyat bering. Birinchi o'rinda qimmat qilib olib kiradigan bo'lsangiz, algoritm shunaqa ishlaydi. Qimmat qilib turib, keyin aksiyaga tushirasiz. Aksiya qilib turib, narxini pastroqqa tushirasiz. Sotuvlarni ham ko'radigan bo'lsak, 25-sentyabrga kelib turib, 1-sentyabrda kirgan tovar mana umumiy 25-sentyabrga kelib 10 ta bo'lib turib sotilib ketgan tovar, xullas. Keyin yana 28-sentyabr kuni bozorga qaytadan olib kiryapti. Va pozitsiyani ham bilib ketsangiz bo'ladi, bozorda nechinchi pozitsiyada turganingizni. Xullas, olib kirmoqchi bo'lgan tovaringizni bozorda qanaqa o'ynayotganini bir qator ko'rib olasiz, bozorga kirishdan oldin. Bu sizni ertaga savdolaringizni rivojlantirishingizda, bozorda
o'sha lider bo'lib, o'sha kartochkani to'pi bo'lib ushlab qolishingizda yordam beradi. Ya'ni boshqa konkurentlarni oldindan o'rganib oladigan bo'lsangiz. Bu yerda siz nimani aniqlashtirishingiz mumkin? Misol uchun mana shu do'kondagi mana shu ko'rsatkichlarda ko'rsatayotgan kartochka ostatka bilan ishlashni bilmaydi. Misol uchun mana 25-sentyabr kuni tovarlari shunchaki hammasi sotilib ketib qolganda, omborda tugab qolgan. 26-sentyabr kuni tovar bozorda yo'q, 27-kuni ham yo'q, 28-kun bozorga olib kiryapti. Ya'ni 3 kun shunchaki tovarni sotmasdan o'tkazib olyapti. Demak, bunda mana bitta minusini ko'rdik. Xuddi shunaqa qilib yana chuqurroq o'rganadigan bo'lsangiz bu kartochkani, qaysi so'zlar bilan ko'proq sotilyapti, qaysi payt ko'proq sotilyapti, shu narsalar oldindan o'rganadigan bo'lsangiz, albatta bu sizni sotuvingizda katta natijalar beradi. Endi xulosa qilib aytadigan bo'lsak, nima qilish kerak bozorga kirishdan oldin? Birinchi o'rinda men sizga mana tushuntirdim. Birinchi o'rinda o'sha kalit so'zlarini, koeffitsient sprosani, ya'ni o'sha qancha talab bo'layotganini, konkurensiyani, kartochkani ichlarini o'rganib chiqishingiz kerak deb tushuntirdim. Bu uchun sizga analitika platformalar yordam beradi. Mana shunaqa qilib o'rganib chiqqaningizdan keyin bitta oq varaqda olasiz, oq listda olasizda, oq listga bitta-bitta yozib chiqasiz rezultatlarni. Ya'ni misol uchun o'sha dushovoy sistema yaxshi sotilyapti ekan yoki yana qaysidir yo'nalish yozib chiqish. Endi men jaydarchasiga aytyapman. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, albatta Excel yoki Google Sheets'dan foydalanish kerak. Aynan mana shu narsalarni hisoblagani sizga keyinchalik ham yana yordam beradi. Ya'ni o'sha ro'yxatni tuzib chiqasiz. Eng kamida 50 ta siz bozorga olib kirishingiz kerak bo'lgan tovarlarni ro'yxatini tuzib chiqing. Ya'ni uning ichida hali aytganimdek, misol o'zingizga yoqqan tovar yoki kimdir tavsiya qilgan tovar yoki o'sha bozorda yaxshi sotilishi mumkin deb taxmin qilayotgan tovaringiz emas, albatta tahlillar asosida kelib chiqqan tovarni bozorga olib kirish kerak. Bunaqa ro'yxatdan siz 50 tasini tuzib chiqasiz birinchi o'rinda. Endi ikkinchi etapga o'tamiz. Ya'ni birinchi 50 tani tuzib olasiz. Ikkinchi etapda biz endi unit ekonomikaga o'tamiz. Ya'ni 50 ta tovarimiz bor, endi shuni unit ekonomikasiga o'tishimiz kerak. Bunda qanaqa bo'ladi? Birinchi o'rinda siz unit ekonomikada xuddi o'sha tovarni birinchi qo'lini topasiz. Misol uchun, mana shu g'ilofni biz bozorga olib kirmoqchimiz. 50 ta ro'yxatimiz ichida birinchi o'rinda turibdi. Endi bu g'ilof o'zi qayerda chiqadi? O'zbekistonda chiqadimi, Rossiyada chiqadimi, Xitoyda chiqadimi yoki Qirg'izistonda bormi? Eng arzoni bizga qayerda? O'shani aniqlashtiriladi birinchi o'rinda. Masalan, Xitoy deylik. Xitoyda chiqadi. Hozirgi paytda 70-80% tovarlar hozir Xitoydan chiqyapti. Xo'p, Xitoydan oqtaramiz. Bunda bizga 1688, Taobao, Pinduoduo, Alibaba mana shu marketplace'lardan qidirib turib, rasm bilan bemalol qidirsangiz ham bo'ladi. O'sha tovarni topdik. Topganimizdan keyin uni sifatlarini, hamma narsasini so'rab surishtirganimizdan keyin o'sha tovarning narxi bizga chiqdi. Misol uchun 50 so'mdan chiqdi. Xo'p, 50 so'm. Endi bu unit ekonomikani birinchi qoidasi. Ya'ni siz tovarni eng optim joydan narxini topishingiz. Endi keyingi etapda bu tovarimiz bizni qo'limizga qanchaga yetib kelishi, ya'ni logistikasi. O'zbekistonga 50 so'mlik tovar 65 so'mga yetib keldi deylik. 15 so'mga yetib keldi, tovarimiz 65 so'mga aylandi. Bu ikkinchi etap, ya'ni logistikani unit ekonomikaga qo'shamiz. Endi uchinchi qo'shishimiz kerak bo'lgan narsa bu mana shu tovarimiz uzun marketni omboriga kirib borgunigacha ketgan xarajatlar. Masalan, 65 so'mga yetib kelgan tovarimiz, buni upakovka qilish kerak, buni ustidan bitta shtrix kod yopishtirish kerak-da, uni taksiga chiqazib, uzun omboriga jo'natib olish kerak. Taksi ham misol 30 ming so'm xarajat bo'ldi, 100 ta tovar jo'natgan bo'lsa, bittasiga misol uchun taxminan 1000 so'm xarajat o'tiryapti deylik. Mana shunda bizning tovarimizni tan narxi, ya'ni umumiy skladga yetib borgungacha bo'lgan tan narxi chiqadi. 66 so'mga bizga mana shu g'ilof Xitoydan kelib, logistikasi to'lanib, uzun omboriga yetib boryapti. Bu tovarimizni tan narxini unit ekonomikasi hisoblanadi. Ya'ni skladga kirib borgunigacha bo'lgan etap. Endi keyingi etapda biz polni unit ekonomika qilib chiqamiz. Ya'ni marketplace ichi, soliq, xullas shu marketplace ichida sotilib bizga tushgan summagacha bo'lgan etapda unit ekonomikaga solib chiqamiz. Bunda nimalar qilishimiz kerak bo'ladi? Birinchi o'rinda mana shu 66 so'mga marketplace ga kirib bordi. Endi
biz buni 200 so'mdan sotyapmiz. 200 so'mdan sotganimizda bu yerda bizda qanaqa xarajatlar bor? Birinchi o'rinda marketplace komissiyasi. O'rtacha 20%. 200 so'mdan 20% ni ayirganimizda 40 so'm bo'lsa 160 so'mga aylanyapti komissiyani ayirib tashlaganmiz. Endi logistika, marketplace ichida logistika bor, xabaringiz bor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berayotganiga o'rtacha 100 so'mdan qimmat bo'lgan tovar, 100 ming so'mdan qimmat bo'lgan tovarlarga 6 ming so'm logistika oladi. Va logistika xizmati 6 ming so'm. Misol 160 ming bo'layotgan tovar 154 mingga tushyapti. Endi keyingi, misol uchun qo'shimcha xarajatlar, masalan, bizda soliq bor, o'rtacha 4%, 2026-yildan 1% ga tushishi kutilyapti. Bu ham o'rtacha soliq bor yoki mana shu tovarning ustida ishlagan sizda xodimlaringiz bo'lishi mumkin yoki xullas mana shu tovarga sotayotganingizda kim aralashib, kim xizmat ko'rsatib yoki nima xizmat ko'rsatayotgan bo'lsa, o'sha ortiq qo'shimcha rasxodlar sizga tushayotgan bo'lsa, ana shu rasxodlarni undan ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi va oxirida biz mana shu 66 so'm bo'lgan tovarning tannarxini ayirib olamiz. Ana o'shanda bizga qoladigan sof foyda chiqadi, kelib chiqadi. Sof foyda qancha bo'lsa yaxshi. O'rtacha biz o'quvchilarimizga maslahat beramiz. 30% dan baland, 30, 50, 70, 100 bo'lgan foizlar bizga normalniy, ya'ni yaxshi daromad qilsa bo'ladigan tovarni biz mana shu 30% dan baland bo'lgan marja deyiladi. Ya'ni o'sha marjasi 30% dan baland bo'lsa, shu tovarlar bizga qiziq bo'ladi va o'quvchilarimizga ham shunaqa maslahatlar berib boramiz. Xo'p, endi uni aniqlashtirib oldik, ya'ni unit ekonomikasini aniqlashtirib oldik mana shu tovarni. Xo'p, endi bu tovarni sezon, ya'ni mavsumiymi yoki mavsumiy emasmi? Shuni ham bir qator aniqlashtirib olishimiz kerak. Uni ham tayyor dinamikalari bilan shu analitika platformalaridan ko'rsangiz bo'ladi. Misol uchun bu tovarimiz qishda mana hozir kuz sezonini oladigan bo'lsak, hozir oktyabr bo'ladigan bo'lsa, oktyabr, noyabr, dekabr sotiladi. Undan keyin misol uchun yanvar sotilmaydi, fevral sotilmaydi, mart sotilmaydi. Shunaqa dinamikasi bor. Qaysi payt eng ko'p sotiladi, qaysi payt savdosi tushib ketadi. Shu narsani ham hisobini olib olishingiz kerak. Ya'ni mavsumiyligini oldindan bilib oladigan bo'lsangiz, siz o'shanga qarab turib tovarni bozordan sotib olasiz. Masalan, siz olib kirmoqchi bo'lgan tovar, mana shu tovarimiz oktyabr, noyabr, dekabr oyida yaxshi sotilyapti va umumiy savdosi misol uchun 3 oyda hamma sotuvchilarnikini qo'shib turib o'sha bo'lib yoradigan bo'lsak, umumiy o'rta arifmetikasini chiqaradigan bo'lsak, misol 30 tadan oyiga bo'ladigan bo'lsa, men bu tovardan bemalol 100 ta olishim mumkin. Chunki menda hali yana 3 oy bor. 3 oyning ichida 100 tani bemalol sotib olaman, agar har bitta etapni, har bitta qadamni to'g'ri ketma-ketlikda olib boradigan bo'lsam. Ya'ni shu narsani siz bozorga olib kirishingiz kerak yoki buni olib kirmoqchisizda bozorga o'zi dinamikani qarasangiz, sotuv dinamikasini qarasangiz, avgust, sentyabr, oktyabr bo'lsa, ya'ni oxirgi 3 oyda zo'r sotilgani, lekin noyabr, dekabr, yanvarda o'zi sotuvlari pasayib tushib ketadigan bo'lsa, bu tovardan bozorga olib kirishni o'zi olib kirishdan ma'no yo'q. Ya'ni siz bundan olib kirib mazza qilib daromad qila olmaysiz. Shuning uchun albatta mavsumiylikni tekshiring. Xo'p, keyingi etapda biz mana shunaqangi filtrlab chiqamiz. O'sha filtrlab chiqqanimizda, ya'ni misol boshida 50 ta tovarning spiskasini tuzib oldikda, undan keyin o'zi unit ekonomikani hisoblaganimizda ba'zi tovarlarimiz o'sha filtrdan o'tmaydi. Ya'ni unit ekonomikasi bizga to'g'ri kelmay qoladi yoki o'sha mavsumi to'g'ri kelmay qoladi yoki o'sha konkurensiya kopiyalari ko'p bo'lib ketib qolishi mumkin. Xullas, filtr qilib borganingizda oxiri sizda misol 10 ta tovar qoldi deylik. Aniq 10 tadan ko'p tovar qoladi sizda. Va aynan mana shu oxirgi qolgan 10 ta tovarimiz bilan endi bozorga kirish haqida keyingi etapni ko'rib chiqamiz. Keyingi etapimizda bizda tovarning ustida ishlash bo'ladi. Ya'ni mana shu tovarni bo'ldi, har tomonlama to'g'ri keldi. Hamma filtrlarni o'tkazganimizda o'sha 10 taning ichida turibdi. Endi buni bozorga olib kirishimiz kerak. Olib kirishdan oldin buni bir qator ustida ishlash kerak bo'ladi. Xo'p, ustida ishlash deganda ko'pchilik mana shu joyida, aynan mana shu joyda xato qiladi. Ya'ni bu analiz qildim deb bozorga olib kirdim, bozorda uchadi deb o'ylaydi.
to'g'ri uchishi mumkin, lekin siz ko'proq vaqt davomida mana shu tovardan yaxshi daromad qilib borib, bu sizga как pensiya sifatida yaxshi daromad keltirib turadigan ishlamasangiz ham qilishingiz uchun tovarni ustida aynan kirish mahallida boshida ishlash kerak bo'ladi. Xo'p, tovarni ustida ishlash deganda men nimani nazarda tutyapman? Birinchi o'rinda siz mana shu tovarni sotib oladigan klientlaringiz, ya'ni mijozlaringizni va bu tovarni sotayotgan raqobatchilaringizni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda biz mahsulotimizni bozorga olib kirayotganimizda mijozni o'rganishimiz mobaynida nimalarga ahamiyat berishimiz kerak. Birinchi o'rinda siz o'zingizga savol berasiz. Mana shu tovar o'zi nima? Bu tovar nima uchun kerak bozorda? Meni tovarimni asosan kimlar sotib oladi? Va bu qanaqa muammolarni yechadi degan savolga oldin o'zingiz javob yozib olishingiz kerak. Ya'ni bu meni auditoriyam, misol uchun bu g'ilofni oladigan bo'lsak yoki mana shu ochkini oladigan bo'lsak, o'rtacha 18-40 yoshdagi atrofidagi odamlar. Bu nima muammolarni yechadi? Bu kamerali ochki, bu shu har qanaqa holatlarda siz o'zingiz bemalol syomka qilib, kontent qilishingiz mumkin, boshqa har xil usullarda foydalanishingiz mumkin. Xullas shunaqa qilib turib, o'zingizning maqsadli auditoriyangizni birinchi o'rinda aniqlashtirib olishingiz kerak. Ya'ni siz asosan buni kimlarga sotasiz? Aynan sizni tovaringizni oladigan odamlar kimlarligini birinchi o'rinda aniqlashtirib olasiz. Bu o'sha mijozni o'rganish mobaynida mijozni o'rganishingiz uchun kerak bo'ladigan nuqtalar. Endi raqobatchini o'rganishda nimalarga ahamiyat berish kerak? Mana xuddi mana shu tovarni sotayotgan odamlarni misol uchun kartochkasini ko'rishingiz mumkin. Agar raqobatchingiz bo'lsa, misol uchun uni kartochkasida odamlar qanaqa sharh qoldiryapti, kommentariyalarni o'qisak, misol uchun yaxshi, zo'r, mana shu joyida ozgina yaxshilik bo'lsa zo'r bo'lardi yoki mana qo'shimcha kiritsangiz yana ham yaxshi bo'lardi deb turib yaxshilayotgan odamlar, tavsiya berayotgan odamlarni odzivlarini bir qator o'qib olsak, bu bizga yana ham produktimizni zo'r qilishimizga yordam beradi. Yoki masalani keyingi tomoni, ya'ni ko'proq odamlar mana shu tovarni olganda norozichilik nima uchun bildiryapti? Ya'ni negativ fikr. Misol uchun bu tovarni qanaqadir negativni joyini yozib ketadi yoki ishlamay qoldi, buzilib qoldi yoki qanaqadir xullas o'zini ichidagi o'sha tovar bo'yicha chist odzivini berganda aynan o'shalardan ham biz olsak bo'ladi. Ya'ni biz tovarimizni, produktimizni yana ham zo'rroq qilib bozorga berishimiz uchun. Endi asosiy, ya'ni mana shu ham mijozni, ham raqobatchini o'rganganimizdan keyin bizga umumiy xulosaviy o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa aynan mana shu tovarim mijozga qanaqa hissiyot beradi. Buni olsa qanaqa ishlari yaxshilanadi yoki o'zini qanaqa his qiladi. Aynan mana shu nuqtalarni bilib oladigan bo'lsak, bu narsalarni biz keyin kartochkada, infografikada, rich contentda shunaqa foydalanamiz. Bu bizning sotuvlarimizni yana ham dalshi rivojlantirishga yordam beradi. Yoki mana shu tovarim konkurentimni tovaridan nimasi bilan farq qiladi? Uni o'sha aytganimdek konkurentlaringizni odzivlarini bir qator o'qib chiqqaningizdan keyin eng ko'p odamlarda uchrayotgan og'riqlar, muammolarni shu tovaringizda o'sha sizniki ajralib turadigan jihat qilib bozorga beradigan bo'lsangiz, ana shunda keyin sizning tovarlaringizni sotuvi yaxshi bo'ladi. Xo'p, endi shunaqangi tovarni ustida ishlashda, ya'ni tovarni zo'r qilib ustida ishlangan tovarni qayerdan bilsam bo'ladi desangiz, bu uchun xohlasangiz o'zingiz izlansangiz ham bo'ladi yoki boshqa variantlar bor. Bu o'sha tayyor bozordagi variantlarni ko'rib tursangiz bo'ladi. Ya'ni sizdan oldin kirganlar ham o'rgangan bo'lishi mumkin. Ulardan copy paste qilsangiz bo'ladi, ya'ni olsangiz bo'ladi. Yoki sun'iy bor mana hozirgi paytda ChatGPT yoki shunga o'xshagan siz gaplashib tovaringizni yana ham yaxshilashingiz uchun sizga maslahat beradigan sun'iy intellektlardan foydalansangiz bo'ladi. Yoki boshqa marketplace'lardan ko'rsangiz bo'ladi. Ozon, Wildberries, Yandex, Amazon, mana shu marketplace'lardan kirib turib xuddi shu tovarni qanaqa qilib joylashtirib, mana shu tovarni boshqalarnikidan ajralib ko'proq sotayotgan odamlar nimaga ahamiyat berganligini siz boshqa marketplace'lardan ham bemalol bilsangiz bo'ladi. Hozirgi paytda ko'pchilikda shunaqangi fikr bor. Aynan mana shu mijoz, ya'ni o'sha raqobatchilarimdan bozorda ajralib turay, meniki ko'proq odziv yig'sin, men ko'proq sotay, yaxshiroq daromad qilay deb o'ylashadi-da. Ya'ni o'sha
hozir marketplace'da ko'p tarqalgan narsa bu o'sha tovarni ichiga qanaqadir bonus qo'shib berib olish. Ya'ni hamma biladi buni. O'sha hattoki shu bonus qo'shib berayotgan tovaringizda ham ahamiyat berishingiz kerak aynan maqsadli auditoriya va tovaringizni kimlar olishiga. Misol uchun siz mana shu ochkini agar bozorda sotib turib, bunga qo'shimcha qilib, bitta bloknot qo'shib turib, mana sizga sovg'a, shunga yaxshi otziv berib olsangiz, yaxshi bo'ladi deb turib siz buni beradigan bo'lsangiz, bu ikkalasi bir-biriga umuman mos kelmaydigan narsa. Ya'ni bu narsa sizni tovaringizni sotuvini oshirishingizga unaqangi katta ta'sir qilmasligi mumkin. Lekin agar siz mana shu ochkini sotib turib, yoniga qo'shimcha qilib mana bu artadigan ro'molchasini qo'shib beradigan bo'lsangiz, bu ikkalasi bir-biriga mos keladimi? Mos keladi. Olgan odam ochkini o'zini oldida, yonida qo'shimchasiga ro'molcha qo'shildi. Bu o'zi unga yana ham qo'shimcha hissiyot beradi va sizni tovaringizni yaxshi odzivlar, yaxshi sotilishiga yana ham yordam beradi. Ya'ni siz bitta tovarni sotishingizda umuman boshqa tomonlama unga o'sha ustunlik qo'shib beradigan bo'lsangiz, bu ishlamasligi mumkin. Albatta bu tovarni o'sha o'ziga mos keladigan sovg'alar bilan bozorga kirib olish kerak. Masalan, mana hozir ko'rishimiz mumkin. Mana hozir uzun marketdagi statistikalar bilan Amazondagi solishtirmalar ko'ramiz. Masalan, mana shu uzun marketda sotilayotgan durbinlarni ko'rsak bo'ladi. Mana o'rtacha savdolari ham yomon emas, yaxshi sotishyapti. Lekin bularda hech qanaqa qo'shimcha hissiyot beradigan narsa yo'q. Yoki mana bu qo'shimchasiga bizda Amazondagi statistikalar ko'radigan bo'lsak, mana Amazonda qarang, durbin yonida ozgina o'sha siz durbinda ko'rishingiz mumkin bo'lgan stativ qo'shib beryapti yoniga. Va bularda savdo yana ham yaxshilanib boraveradi. Chunki tovarga mos keladigan qo'shimcha aksessuarni, mijozni e'tiborini tortish va mijozda mazza qilib olganiga xursand qilishingiz uchun mana shunaqangi o'ziga mos bo'lgan yo'nalishlar bilan bozorga kiradigan bo'lsak, bizda ham albatta sotuvlar zo'r bo'lib boradi. Xo'p, endi mana bozor haqida sizlarga tushuntirib keldim va bozorda tovarni yana ham yaxshilash haqida aytdim. Hech qachon marketplace savdosini boshlashingizdan oldin tovarni ustida ishlamasdan turib kirmang. Ya'ni shunchaki tovarni olib kirib bozorda yaxshi daromad qilib olaman deb o'ylash, bu 2 yil, 3 yil oldingi fikrlash edi. Ya'ni borgan sari hozir marketplace'da yangiliklar, agar siz harakatlanadigan bo'lsangiz, sizning savdo o'sib boradi. Agar harakatsiz bo'ladigan bo'lsangiz yoki shunchaki kirib kutib o'tiradigan bo'lsangiz, bu yerda savdo siz o'ylayotgandaqa bo'lmasligi mumkin. Ana endi biz umumiy o'sha 3-etapga yetib keldik. Ya'ni birinchi etapda tovar tanladik, ikkinchi etapda uni analiz qildik, uchinchi etapda o'zi mana 50 ta boshida aytganimdek sizlarga ro'yxat qilib olasiz-ku, olib kirmoqchi bo'lgan tovaringiz. Shu 50 ta tovaringiz ro'yxatini mana shunaqangi ustida ishlab, uni ichini o'sha filtr qilib olib kelganingizda sizda oxirida mana 5 ta tovar qoldi deylik. Va o'sha 5 ta tovar sizga yaxshi daromad keltiradi agar siz mana shu men aytib o'tgan har bitta etapdan filtr qilib olib o'tadigan bo'lsangiz. Endi bu bozorga olib kirishgacha bo'lgan jarayonni bilimlar. Ya'ni bozorga siz tovarni olib kirguningizgacha xuddi shu etaplarni amalga oshirishingiz kerak. Agar siz ham kamida mana shu marketplace'da ko'rib turganingizdek, birinchi oyda o'zidanoq 100 million, 70 million, 80 million yaxshi daromad qilish uchun bitta tovarni o'zida mana shu etaplardan bosib o'tishingiz kerak. Endi undan keyingi etapda, ya'ni tovarimiz sotuvga chiqqandan keyin yana qilishingiz kerak bo'lgan instrumentlar bor. Ya'ni o'sha infografikalar bo'lishi mumkin, kalit so'zlar bo'lishi mumkin, marketing instrumentlari bo'lishi mumkin. Xullas, mana shu aniq ishlaydigan instrumentlardan foydalanadigan bo'lsangiz, ko'rib turibsiz, marketplace'da hamma narsa aniq. Nima qilsangiz, savdoingiz oshishi aniq, nima qilsangiz, savdoingiz pastga qulab ketishi ham aniq. Xuddi shu narsalarni albatta amaliyotda qo'llab borishingiz kerak bo'ladi. O'ylaymanki, bunaqa foydali ma'lumotlar hamma joyda ham berilavermaydi. Shuning uchun albatta kanalga obuna bo'lib qo'ying va menda aynan mana shu darsligimiz bo'yicha mana bu unit ekonomikani aytdim-ku, tovarni hisoblash bo'yicha, ya'ni Xitoydan kelib uzun marketda sotilgungacha uzumlik komissiyalari va ketadigan rasxodlarni hisoblash bo'yicha tayyor shablonlar bor yoki analitika platformalar bo'yicha
darslik bo'yicha sizlarga tushuntirganlarim hammasini shablonini o'zimizni o'sha Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Bemalol kanalga mana shu tepadagi havola orqali qo'shilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi undan keyingi etapda mana sizga tovar tanlab bozorga kirishgacha bo'lgan jarayonni tushuntirdim. Agar sizga bozorga kirgandan keyin tovarni sotib, haqiqiy amaliyotda daromad qilish qiziq bo'lsa, bizda hozirda Andijon, Farg'ona va Toshkent shahrida offline hamda onlayn formatda darslarimiz bor. Ya'ni bozorga kirib, bozorda tovarlarni sotib, Zoom Market va onlayn platformalar orqali daromad qilishni biz noldan o'rgatamiz. Agar sizga qiziq bo'lsa, pastda havola qoldiraman. Shu Seller klubimiz bo'yicha, o'sha klubimizga a'zo bo'lib, mana shu darsliklarni hammasini o'rganishingiz mumkin va quyidagi raqamlarga ham telefon qilsangiz bo'ladi. Bu raqamlarga telefon qilsangiz sizga darsliklarimiz va Zoom Marketda ishlash bo'yicha to'liq ma'lumotlar beriladi. Bugungi dars bo'yicha fikrlaringiz yoki savollaringiz bo'lsa, albatta izohlarda yozib keting. Men albatta hammasiga kirib javob berib chiqaman va keyingi mavzularimiz qanaqa mavzuda bo'lishi, ya'ni keyingi videolarimiz qaysi mavzuda bo'lsa sizga ko'proq qiziq, buni ham albatta izohlarda yozib keting. Shular bo'yicha qo'ldan kelgancha sizlarga yana shunaqangi zo'r informatsiyalar tayyorlab darsliklarda berib boraman. Hammaga omad, savdolaringizga baraka, yuqori marzalarda yaxshi daromad qilishingizni tilab qolaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha.